Yaqinroq qilib ko'rsataman. Xullas, ko'rasizmi? Bu yerda завал deganim mana bu. Mana ko'rasizmi? Mana bu narsa bunday. To'g'ri ketmayapti, keyin to'g'ri chiqyapti. Bu yoqda завал bo'lyapti, keyin to'g'ri tushyapti. Mana shu завал to'g'ri. Завал to'g'ri. Mana shunaqa холостой ход da bo'lishi kerak aslida. Mana shini ketmagan narsa transformator mana shunaqa bo'lishi kerak. Mana bu завал, mana bu угол da, mana bu угол gacha ko'rasizmi? Завал. Uchburchakka o'xshagan, типа кривой gradus bor. Mana to'g'ri ketyapti mana. Mana shu gradus mana yarmidan pastga tushmash kerak, mana shu yarmisi 50%. Mana shundan pastga tushsa, bo'ldi, уже anaqadan transformator насыщение ketishni boshlaydi. Mana ko'ryapsiz, bu qayerda turibdi? Mana bu yerda turibdi. Mana bu yog'iga. Mana shunda tushmash kerak. Ko'ryapsizmi? Hammasi bir xil mana. Hozir bu идеальный. Mana shu joydan mana shu joygacha anaqa завал контроль qiladi. Juda kam bo'lsa ham bo'lmaydi. Chunki нагрузка tok kuchi sal слабый bo'lib qoladi. Ko'p mana shuni olsa ham bo'lmaydi bitta клетка mana shu xullas. O'zini 50 dan buyog'dan bu yoqqa yurish kerak. Mana shu o'zini 50 dan. Bu yog'iga уже tushib ketsa, demak уже voy suratda qarab жестко уже manaqa to'g'ri bo'lgani u уже anaqa menda уже 25 voltdan u уже bo'lishni boshladi u. 25 voltdan 30 voltdan bo'lishni boshladi уже to'g'ri уже. Mana завал buni tushib ketdi. Qancha напряжение ko'targan sari tushaveradi mana shunaqa. Насыщение ketaveradi. Endi уже 25 voltdan boshladi, mana yerdan tushdi. Bo'ldi, ketdi уже 30 voltdan bu yoqdan уже tushdi bordi. 35 voltda уже полное насыщение уже. Endi o'ylayvering. Transformator shuni hisob topib noto'g'ri bo'lgan. Yoki ferritni boshqa qilgan xullas. Mana. Voy, narsalarni tushirib yubordim. O'chirib qo'yaylik. Mana намотка qilganimiz. Bilasiz, mana bu клей emas, эпоксидный bu. Как бы смола bu. Чтобы mana bu ikkita сердечник bitta qilib ushlab turishga ham, keyin o'zi ham qimirlamaslikka mana buni orasida. Полный yopgan yo'qmi? Chunki orasidan shamol ham o'tib turishi kerak. Bu охлаждение bo'lishi uchun. Karton скотч da качественный ремонт bo'lgan. Обмотка bu. Каптоновый скотч bu kuymaydi, bu 300 gradusgacha ko'taradi. Xullas. Xullas, shunaqa mana shu перемотка qilgan transformator. Ko'rasiz, sal-sal farqi bor. Balandroq qilganman, chunki tagida ножка sini sal uzunroq qildim. Mabodo keyinchalik agar anaqa bo'lib qolsa, agar tokon transformator qo'yishga zashtaga. Просто sal лишний roq qilib qo'yib, zarar yo'q bu narsani.